Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva taksi xizmatlari. Mana ukamiz o'zi клиент, o'zi minib ketyapti. Kilometrini 10 rubldan. Aka, mashina qilyapsizmi, nima gap? Mana akalarimiz ham ketyapti, xohlasa. Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva. Nima deysiz, jo'ra? Шеф im, nima deysiz? Shofyorimizga nima deysiz, братан? Молодец, aka. Aka ukalar, har kuni reyslarimiz bo'ladi. Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva. Moskva, Krasnodar, Krasnodar, Moskva. Yekaterinburg, Moskva, Moskva, Yekaterinburg. Kimga xizmatlar bo'lsa, Moskvani barcha shaharlariga manaqa иномарка mashinalarimizni o'zimizning родной klientlarimiz minib ketishadi mana. To'g'rimi, jigar? Ismingiz nima? Ruslan. Ruslanbek, mana do'stim. Молодец, чётко ketyapti. 120. Aka ukalar, xizmat bo'lsa qilaverasizlar, платный дорога bilan yuramiz, bemalol ishonchli nomerlar qo'yib qo'yamiz. Tanlovda adashmanglar, do'stlar.